Assalomu alaykum. Tarix darsimizga xush kelibsiz. Bugungi darsimizning mavzusi yozuvning tarixi haqida. Yozuv kimlar tomonidan va nima maqsadda ixtiro qilingan? Keling, avval shu savollarga javob beramiz. Ilk yozuvni taxminan 6000 yil avval shumerlar ixtiro qilishgan. Buning sababi shumerlarning diniy e'tiqodi edi. Chunki shumerlarning diniy e'tiqodiga ko'ra hamma narsa Xudoning moli hisoblangan. Odamlar hatto Xudo uchun ishlashar va ishlab topgan narsalarini ibodatxonalarga berishar edi. Ibodatxonadagi kohinlar esa odamlarning olib kelgan narsalarini hisob-kitob qilish uchun ularning rasmlarini loy taxtachalarga chizishardi. Shu shaklda shumerlarning kohinlari ilk yozuv bo'lgan piktografik, ya'ni rasm shaklidagi yozuvni ixtiro qilishdi. Boshida odamlarning ro'yxati uchun kerak bo'lgan rasmli yozuv keyinchalik rivojlanib, kichik-kichik ishoratlarga o'zgartirildi. Bu yozuv mixga o'xshatilgani uchun tarixga mixat yozuvi deb kiritildi. Ming yillar so'ngra esa mixat yozuvida hatto davlat qonunlari ham yoziladigan bo'ldi. Masalan, qadimgi dunyo tarixida mashhur qirol Hammurabi qonunlari ham mixat yozuvida yozilgan. Keling endi tarixga mashhur shumerlarning aslida kim ekanligi haqida gaplashamiz. Bugungi kunimizdan taxminan 6000 yil avval Mesopotamiyaning janubiy qismiga shumer degan bir qabila ko'chib keladi. Xaritadan qaraganimizda 6000 yil avvalgi Mesopotamiya bugungi Iroq hududiga to'g'ri kelmoqda. Shumerlarning Mesopotamiyaga qayerdan ko'chib kelganligi haqida dunyo tarixchilarining farqli fikrlari bordir. Bir guruh tarixchilar shumerlarning Arabiston taraflaridan kelganligini aytmoqdalar. Boshqa bir guruh tarixchilar esa shumerlarning O'rta Osiyodan kelganini aytmoqdalar. Buning sababi shumer tili o'zbek tili kabi Oral-Oltay tillari guruhiga mansubdir. Hatto turk tilishunosi professor doktor Usmon Nedim Tuna shumer tili va turk tili o'rtasidagi o'xshash so'zlar haqida bir kitob yozgan. Bu o'xshash so'zlar ichida o'zbekchaga juda ham yaqin bo'lgan shumercha so'zlarni sizlar uchun tarjima qildim. Xulosa qilib aytganda, dunyodagi birinchi yozuvni ixtiro qilgan shumerlar butun dunyodagi millat va elatlarning otalari hisoblanadi. Qadimgi ilk yozuvlardan yana biri esa Misr iyogriflaridir. Bugungi kunimizdan 5000 yil avval Misrda foydalanilgan bu yozuv ham rasmlardan iborat bo'lgan. Masalan, ikki ochiq ko'zning rasmi ko'rishmoqchi bo'lganini yoki ikki yumuq ko'zning rasmi esa xafa ekanligini bildirgan. Misr iyogriflari ham zamonlar osha rivojlandi va miloddan avval 7 asrga kelib bugungi zamonaviy arab alifbosining tamal toshi bo'ldi. Bundan tashqari Fenikiya, Kiril va Latin alifbolarining ham tamalida Misr iyogriflari bordir. Ya'ni bugungi kunda biz qo'llanayotgan Latin alifbosining tarixi 5000 yilga borib taqalar ekan. Xulosa qilib aytganda, kelajak tarixdan boshlanadi. Tarixni bilishimiz kelajagimizni mustahkamlaydi. Keyingi darslarda ham biz bilan qoling. O'zingizni ehtiyot qiling.